Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda O'zbekistonda tonirovka narxlari arzonlashadimi? Dunyoda avtomobil egalari buning uchun qancha to'lashadi degan savollarga ma'lumotlar berib o'tamiz. Dasturni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. Mening fikrim, jamoaviy murojaatlar portaliga transport vositalari oynalarini qoraytirish uchun belgilangan to'lovni arzonlashtirishni so'rab murojaat yo'llandi. Ovozga qo'yilgan murojaatlar 10 mingdan ortiq ovoz to'plagan taqdirda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi tomonidan ko'rib chiqiladi. O'zi umuman tonirovka masalasida dunyo tajribasi qanday? Taqqoslash uchun ayrim markaziy Osiyo, Yevropa davlatlari va AQShda oynalarni qoraytirish bo'yicha qanday tartiblar o'rnatilganiga qiziqdik. Qirg'iziston. Old yon oynalarni pullik qoraytirish avtomobillarning egalariga, jismoniy shaxslarga yiliga 80 ming qirg'iz so'miga tushishi mumkin. Ya'ni qariyb 1000 dollar. Bu haqda Qirg'iziston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi qarori loyihasida aytilgan. Yuridik shaxslar 100 ming so'm to'laydi, ya'ni 1217 dollar. Xorijiy fuqarolarga esa 120 ming so'm, ya'ni 1461 AQSh dollari evaziga oynalarga rang berish uchun ruxsatnoma olish mumkin. Tojikiston. Tojikistonda 2005 yilgacha avtomobil oynalarini qoraytirishga ruxsat olish uchun to'lov taxminan 330 AQSh dollarini. 2005 yil va undan keyin ishlab chiqarilgan qoraytirilgan avtomobillar uchun esa taxminan 413 AQSh dollarini tashkil qiladi. Tojikiston qonunchiligiga muvofiq avtomobil haydovchilari avtomobilning orqa va yon oynalarini qoraytirish huquqiga ega. Old oynani 20 cm kenglikdagi yuqori chetidan tashqari bo'yash mumkin emas. Qozog'istonda qoraytirish uchun ruxsat olish shart emas, lekin old oynalar va old yon oynalarni noqulay ob-havo va tungi sharoitda tashqi tarafni ko'rish imkoniyatini pasaytirishi sababli qoraytirish taqiqlangan. Bundan tashqari, Qozog'iston Ichki ishlar vazirligi rahbariyatining ko'rsatmalariga ko'ra, yo'l harakati politsiyasining xizmat avtomashinalarida oynalarni qoraytirish taqiqlangan. Turkmaniston. Ushbu mamlakatda avtomobil oynalariga har qanday rang berish taqiqlangan. Rossiya. Rossiyada rang berish taqiqlanmagan, ammo old oyna va yon oynalardagi yorug'lik uzatuvchanligi kamida 70% bo'lishi kerak. Qonun talablariga rioya qilmagan taqdirda jarima 500 rublni tashkil etadi, ya'ni 7,5 dollar. Agar siz protokolga kiritilgan summani imtiyozli muddatda to'lasangiz, jarimaning yarmini, ya'ni 250 rubl to'laysiz. AQSh. Xususiy avtomobillar uchun oynalarni qoraytirish talablari shtatdan shtatga qarab farq qiladi. Shu bilan birga umumiy talablar quyidagilardan iborat. Birinchisi, old oynalari va old yon oynalar uchun kamida 70% yorug'likni o'tkazuvchanligi, ya'ni 30% rang berish. Ikkinchisi, ikkita yon oyna bo'lishi sharti bilan boshqa barcha oynalar cheklovsiz qoraytirilishi mumkin. Buyuk Britaniya. Ingliz haydovchilari uchun standart talablar old oynalari uchun 75% yorug'lik o'tkazuvchanligi, ya'ni 25% rang berish va old yon oynalar uchun 70%, ya'ni 30% qoraytirish. Orqa oynalarni hech qanday cheklovlarsiz qoraytirish mumkin. Fransiya. Fransiyada talablar biroz qattiqroq, ya'ni old oynalar va old yon oynalarni qoraytirish taqiqlanadi. Old oynada faqat oynaning yuqori qismida kengligi 10 cm'dan oshmaydigan xira chiziqli stikerga ruxsat beriladi.
ammo orqa va orqa yon oynalarni qoraytirish mumkin. Shvetsiya. Shvetsiyada yorug'lik o'tkazuvchanligi kamida 75%, ya'ni 25% tus bo'lsa, old oynada bo'yashga ruxsat beriladi. Boshqa barcha oynalar uchun avtomatik cheklov 70%, ya'ni rangli 30% ni tashkil etadi. Amaldagi tartibga ko'ra, O'zbekiston fuqarosi bo'lgan jismoniy shaxslar uchun avtomobil oynalarini qoraytirishga ruxsat olish to'lovi quyidagicha. Birinchisi, orqa yon oynalar yiliga 1,215,000 so'm. Barcha yon oynalar yiliga 12,150,000 so'mni tashkil etadi. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.